Akfemid Line. Biz bilan yengilmaysiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning ashaddiy muxlislari. Zo'r TV telekanalida Puls 11:41 ko'rsatuvi. Demak, biz siz bilan bugun ham tibbiyot olami bo'ylab sayohatimizni davom ettiramiz. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizning bosh homiysi Akfemid Line tibbiyot markazi. Akfemid Line tibbiyot markaziga murojaat qilish uchun esa 11:41 telefon raqamini terishni o'zi kifoya. Demak, biz kasalliklar haqida gapirar ekanmiz. Kasalliklarning alomatlari bizni u yoki bu shifokorga murojaat qilishga undaydigan bir holat, lekin shunday makkor alomatlar bo'ladiki, hatto shifokorlar to'g'ri tashxis qo'yishda qiynalishadi chog'i. Mana shunday makkor va ayyor alomatlardan biri bu bosh aylanishi yoki xotiraning pasayishi. Demak, menda bosh aylanish bor va xotiraning pasayishi bor. Kimga murojaat qilishim kerak? Keling, mana shunday murakkab savollar bilan bugungi ekspertlarimizni birgalikda qiynasak. Ko'rsatuvimizning birinchi eksperti Akfemid Line tibbiyot markazi shifokor nevrologi Anvar Toirovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Anvar aka. Albatta, murakkab mavzu, lekin imkon qadar to'g'ri tushuntirib berishga harakat qilishimiz kerak. Bosh aylanish. Bu o'zi nima? Bosh aylanishni har xil turlari bo'ladi va nevrolog shifokorlar buni asosiy ikkita turga bo'lamiz. Bu tizimli va notizimli. Aytmoqchi bo'lganimiz, notizimli bosh aylanish bilan ko'proq nevrolog shifokorga murojaat qiladi. Tizimli bosh aylanish bilan nafaqat nevrologga, balkim otolaringolog shifokorlarimizga ham murojaat qilish mumkin. Endi tushuntirib bering, tizimli deganingiz nima yo notizimli deganingiz nima? Oddiy qilib farqlab olish uchun mana tizimli bosh aylanishda inson atrofida buyumlarning aylanishi bu tizimli bosh aylanish bo'ladi. Boshda gangish holati, yurganda gandiraklash holati, yurganda yoki turganda ko'z qorong'ilashib, muvozanatni saqlashdagi qiyinchiliklar bo'lgan holatlar ko'proq notizimli bosh aylanishga taalluqlidir. Demak, sizda tizimli bosh aylanish yoki buyumlar, insonlar sizni atrofingizda aylansa, siz ko'proq quloq shifokoriga murojaat qilishingiz kerak va notizimlida nevrologga. Men to'g'ri tushundimmi? Albatta. Avtomobil, avtobusda kitob o'qiyotgan payt yoki telefon ko'rayotgan bir paytda bosh aylanishi mumkin. Bu kasallikmi yo'qmi? Albatta, bu kasallik bo'lishi shart emas. Mubolag'a bo'lmaydi. Agarda biz fiziologik bosh aylanish haqida, sog'lom odamda ham bosh aylanish kuzatilishi mumkin. Ha. Demak, bu har doim kasallik alomati emas. Oddiy bir misollar keltirsak bo'ladi. Bu quyosh zarbasi masalan. Yoki siz aytayotgan shu avtobusda odam juda ham ko'p bo'lsa, yozi kuni bo'lsa, havo yetmasa, shunday bir vaqtinchalik organizmda ozgina kislorod yetishmovchilik holatlari kuzatilsa, bu ham bosh aylanishi bilan namoyon bo'lishi mumkin. Lekin bu kasallik emas. Albatta. Tushunarli. Ayting-chi, bosh aylanishi bilan xotirani pasayish orasida qandaydir bog'liqlik bormi? Bosh aylanish va xotira buzilishiga keladigan bo'lsak, bu ikkita alomat bosh miya qon aylanishini surunkali buzilishida eng ko'p uchraydigan simptomlar hisoblanadi. Mana shu xotiraning pasayishi ham biron bir kasallik alomatimi? Xotira pasayishlariga keladigan bo'lsak, operativ xotirani pasayishi bor. Bu kundalik axborotga xotira pasayishi bor va bizni professional xotiramiz bor, davomiy xotira turi bor. Mana shu aytib o'tilgan ikkita xotira buzilishi bo'lsa, bu ko'pincha bosh miya qon aylanishining buzilishiga taalluqli bo'lishi mumkin. Operativ xotira buzilishlari haqida gapiradigan bo'lsak, bu sog'lom insonlarda ham ish yuklamani ko'payib ketishi bilan, qattiq charchoq bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Ya'ni aytingchi, mana shu hozirgi kunda internetdan oladigan kerak-keraksiz ma'lumotlarning inson xotirasiga ta'siri nechog'li? Va albatta, bosh miya informatsiyani xuddi kompyuterda hard diskdan o'chirib tashlagandek, shu axborotni aktualligiga qarab, shu kerak-kerakmasligini inobatga olganda, bu ma'lumot ma'lum bir vaqtdan keyin o'chib ketadi. Esdan chiqarish ham, ayrim eslab qolgan ma'lumotlarni ham esdan chiqarish ham bu ham bir xotirani bir qismi. Va bu normal fiziologik holat ham bo'lishi mumkin. Ya'ni xotira o'zini o'zi tozalab turadi. Albatta.
tozalab, yangi ma'lumotlarga joy bo'shatadi. Xuddi shunday. Bu bosh miyada qon aylanishini buzilishi. Yuqorida qisqa bu narsani tilga olib o'tdingiz. Keling, batafsilroq shu muammo haqida gaplashsak. Bu muammoni dozarbligini quyidagi narsada tushuntirsa bo'ladi. Bosh miya odam organizmining vaznini bor yo'g'i 2% ni tashkil etadi. Lekin organizmda bor kislorodni 20-25% ehtiyoji shu bosh miyaga bo'ladi. Ya'ni bosh miyani ta'minlash uchun. Insonning bosh miyasi biz nafas olganimizda kiradigan kislorod miqdorini 25% ni o'ziga olar ekan. Hatto mushakmas, yurakmas, jigarmas, aynan bosh miya. Aynan bosh miya. Bu albatta bosh miya faoliyati uchun kerak narsa. Lekin mana shu foizi o'zgarish ham mumkin-ku. Albatta. Bosh miyada qon aylanish yetarli bo'lishi uchun masalan zamonaviy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki 100 gram miya moddasida eng kami 70 ml qon o'tishi kerak 1 minutiga. Mana shunda 1 daqiqadan 1 soniyada. 1 daqiqada. Bu bosh miya qon aylanishini normal qon aylanishini ko'rsatkichi bo'ladi. Normal qon aylanish normal faoliyatni ta'minlab beruvchi. Bosh miyani o'zi vazni qancha? O'rtacha odamning bosh miyasi 1 kilo 300 gramdan to 2 kilogacha bo'lishi mumkin. Vazni kattaligi insonni aql zakovatiga ta'siri bormi? Aql idroklarini ko'rsatkichlarini oladigan bo'lsak, bosh miyasi shu rassada yoki xalqda bosh miya vazni eng kichkina bo'lgan IQ yoki shu intellekt ko'rsatkichlari yuqori bo'lib chiqqan. Ha, demak boshi katta kichikligi ahamiyatga ega emas ekan. Bu yerda ahamiyatli narsa jumladan o'qigan kitoblar soni. To'g'rimi? Endi keling bosh miyani qon bilan ta'minlash tizimiga qaytsak, hozirgi kunda eng dolzarb muammolardan biri bosh miyada qon aylanishini buzilishi. Mana shu qon aylanish buzilishini oqibatida va natijasida yuqorida tilga olgan jumladan alomatlar kelib chiqadi. Bosh aylanish, xotirani pasayishi. Endi bosh miya qon aylanishlarini biz ikkita katta guruhga bo'lsak bo'ladi. Bu o'tkir bosh miya qon aylanish buzilishlari va surunkali bosh miya qon aylanish buzilishlari. Endi o'tkir jarayonlar bu insult deyiladi va bu borada biz alohida mavzu ham, ko'rsatuv ham tayyorlaymiz. Keling, bugun surunkali buzilishlar haqida so'z yuritsak. Surunkali bosh miya qon aylanish buzilishlariga keladigan bo'lsak, ularni birinchi navbatda kelib chiqaradigan sabablar haqida so'z yuritsak. Albatta. Birinchi navbatda bu xafaqon kasalligi, gipertoniya kasalligi. Ikkinchi navbatda bu yurak qon tomir kasalliklari. Qandli diabet, ortiqcha vazn, surunkali stresslar, gormonal buzilishlar. Siz har xil toifadagi kasalliklarni aytib o'tdingiz, ularni qon tomirga bo'lgan ta'siri va munosabat qanaqa? Aytib o'tdik, bosh miya qon aylanishi yetarli bo'lishi uchun 100 gram miya moddasida taxminan 70 ml 1 minutda qon o'tishi kerak. Mana shu narsani, mana shu ko'rsatkichni ta'minlab berish uchun juda ko'p tizimlar shu narsada ishtirok etadi. Yurakni qisqarishi. Yurakni qisqarishi, bu tomirlardan qonning o'tishi, qonni quyuqligi, suyuqligi normada bo'lishi, qon tomirlarini toza bo'lishi, bu degani ularda aterosklerotik blyashkalar, ateroskleroz jarayonini rivojlanganligi. Ya'ni qon tomirlarida torayish holati kuzatilsa, o'rtoqlar, bosh miyani qon bilan ta'minlash jarayoni buzilish ehtimoli juda yuqori bo'lar ekan va hozirgi kunda isbotlanganki, aynan o'sha bosh miyani qon bilan ta'minlovchi qon tomirlaridagi torayish hattoki o'tkir holat, ya'ni insultga ham sababchi bo'lar ekan. Surunkali buzilishlarga olib keladigan omillarni sanab o'tishimizni sababi biz tashxislashda ham va ayniqsa davolash jarayonida uning birlamchi sabablarini bartaraf etishga qaratilgan bo'ladi. Bizi qattiq harakatimiz muolajalamiz. Lekin tasavvur qiling, biron bir kasallik qandli diabet bo'ladimi, semizlik bo'ladimi, mana shu bo'yindagi qon tomirlarning torayishiga olib keldi. Bu yerda mana shu holatni tasdiqlash yoki inkor qilish uchun qanday xatti-harakat qilishimiz kerak? Bunaqa bemorlarni 99% nevrolog shifokorga kelishadi. Birinchi navbatda nevrostatus tekshiriladi. Nevrostatus tekshirilganda bu bosh miya qon aylanish buzilishlarini belgilari obyektiv bormi yo yo'qmi shu savolga javob olinadi. Mana shu siz aytgan xotira buzilishi bo'ladimi, bosh aylanishi bo'ladimi, bu funksional o'tkinchi bir holatmi, bosh miya qon aylanishi buzilishiga taalluqlimi yo yo'qmi, shu savollarga
javob olinadi. Va bu borada agar sizda mabodo yuqorida aytilgan alomatlar kuzatilsa, birinchi o'rinda nima qilish kerak? O'sha shifokorga borishdi, shifokor o'tkazadigan birinchi tekshiruv bu nima? Mana shu shifokorni ko'rigidan keyin ko'rsatmaga qarab turli xil tekshiruvlar buyurilishi mumkin. Mana shularni qadam-qadam aytib o'ting. 1 2 3 5 qon tahlillaridan boshlasak, bu albatta qon quyuqligi va suyuqligini holatini aniqlash uchun koagulogramma analizlari bizga yordam beradi. Oddiy qon tahlili kerak emas. Faqatgina koagulogramma. Oddiy qon tahlili yoki umumiy qon tahlili ham bizga juda ham yordam berishi mumkin. Chunki u trombotsit sonlarini ko'rsatadi. Va mana ayrim holatlarda trombotsitlarni sonini oshish bo'lgan holatlarda, mana biz COVID pandemiyasida ham bu narsaga amin bo'ldik. Bu holatlar o'tkir insultlargacha ham olib kelgan holatlar ham bo'lgan. Demak, umumiy qon tahlili, koagulogramma aslida bu tekshiruvlarni har bir sog'lom inson 1 yilda 2 marotaba o'tkazib turish kerak. Keyingi qadam. Keyingi qadam ko'rsatmaga ko'ra oftalmolog doktorni ko'z tubini ko'rishni biz tavsiya beramiz. Masalan, qaysi holatlarda? Masalan, shu bosh aylanishi bilan keldi. Badanni bir tomonda uvishi bilan keldi yoki qon bosimi oshishi bilan keldi. Qandli diabet bilan keldi bemor aytaylik. Va bu holatlarda biz ko'z tubidagi qon tomirlarini ko'rganimiz orqali bosh miya qon tomirlar haqida ma'lumot olamiz. Chunki aytib o'tsak bo'ladi, ko'z olmasining to'r pardasidagi tomirlar bosh miya qon tomirlar bilan bir xil. Ya'ni ularni davomchisi deb ham aytsak bo'ladi. Ha, demak, oftalmolog ko'rigi ham juda muhim ekan. Keyingi qadam. Doppler braxitsefal qon tomirlarini Dopplerografiyasini o'tkazish. Ya'ni ultratovush tekshiruv. Ultratovush tekshiruv apparatida o'tkaziladi bu tekshiruv va unda bosh miyaga boradigan katta magistral qon tomirlarini ko'rsak bo'ladi. Nafaqat tomirlarni o'zining holatini va u tomirda qon qanday qilib o'tishini ham biz ko'rsak bo'ladi. Ha, mana shu narsani men oxirgi 10 daqiqadan beri buyon poylab turdim, chunki aynan Dopplerografiya, ya'ni qon tomirlarini ultratovush tekshiruvi bilan shug'ullanadigan mutaxassislardan birini taklif qilganmiz. Keling, birgalikda o'sha mutaxassis bilan ham suhbat qursak. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Firzoxon, biz bugun suhbatimizni oddiy bir bosh aylanishdan boshladik-ku, lekin o'ta murakkab va jiddiy bo'lgan bo'yin qon tomirlarining torayishigacha yetib boribmiz. Qarang, bu yerda Anvar Toirich bizga mana shu holat bor yo'lini aniqlashda biz uchun eng muhim yo'nalishlardan va tekshiruvlardan biri ultratovush deb aytdilar. Ya'ni tibbiyot tilida dopplerografiya deyiladi, xalq orasida ultratovush tekshiruv. Bu nima? Nima uchun kerak? Qachon qilinadi? Dopplerografiya, ultratovush dopplerometriyasi, dupleksni skanirovanie, tripleksni skanirovanie. Ularning hammasi bugungi kunda bitta tekshiruv bo'lib, qon tomirlarining ultratovush tekshiruvidir. Ya'ni nomi har xil, lekin mazmun mohiyati bitta. Bitta. Qon tomirlar. Masalan, biz ultratovush tekshiruvida jigarni ko'rishi bilamiz, bachadon ko'riladi, buyrak ko'riladi, qon tomirlarini nimasi ko'riladi? Ya'ni siz alohida bir katta yo'nalishning malakali mutaxassisisiz. Nechog'li bu yo'nalish muhim? Doppler deganda xalqda, ommada faqat homilador ayollarga taalluqli bo'lgan tekshiruv nazarda tutiladi, lekin aslida olib qaraganda Doppler tekshiruvlari bu organizmning har bitta tizimining qon tomirlarini tekshirish bilan bog'liqdir. Demak, barcha a'zolardagi qon tomirlarini mana shu ultratovush tekshiruv orqali ko'rsak bo'ladi. Qanaqa ma'lumot beradi bizga? Bu bizga qon tomirlarining tuzilishi, anatomiyasi, kasalliklari, qon oqimining tezligi, qon oqimiga bo'lgan to'sqinliklar, uning darajasi va oqibatlarini oldindan prognoz qilishni, ya'ni bashorat qilishimiz mumkin. Anvar Toirich, siz Dilfuzaxonga mijozni yuborayotganingizda oldingizga qanday maqsadlar qo'yasiz? Ya'ni qanaqa natijani olish xolat deysiz? Shu alomat bo'yicha qaysi qon tomir havzasida bosh miya qon aylanishi buzilishi ketayotganini ham biz taxmin qilishimiz mumkin. Buni hali havzalar ham bor deng. Albatta. Ikkita katta havza bor. Bu karotid havzasi deymiz va vertebra bazilar havzasi deymiz. Bittasi bu bosh miyaning orqa qismini va bosh miya ustunini qon bilan ta'minlaydi.
karotid kısmı bosh miyani 80% bosh miyani qon ta'minlanishi karotid sistemasidan bo'ladi. Va biz shu simptomlarini ham, alomatlarini ham shu karotid va vertebra bezlar simptomlariga bo'lish imkoniyatimiz bor. Yana bu muhim ma'lumotlar aslida har qanday kasallikni davolashdagi yutuqning qariyb 50% bu to'g'ri tashxis. Mana shu to'g'ri tashxislashda adashmasam dopplerografiya, ya'ni ultratovush tekshiruvining ham ahamiyati juda katta. Dopplerografiya braxitsefal qon tomirlar dopplerografiyasida, ya'ni braxitsefal degan siz bo'yin qon tomirlari. Bo'yin qon tomirlari. Hatto osteoxondroz tashxisini qo'yishimiz mumkin. Osteoxondroz ham mana shu aytib o'tgan vertebra bazilar qon tomirlar. Bu bizning umurtqa pog'onamizning bo'yin qismidagi o'tgan ikkita umurtqa arteriyasi osteoxondrozda ham bosh miya qon aylanish buzilishlariga olib kelishi mumkin. Va dopplerografiya braxitsefal yoki bo'yin tomirlari dopplerografiyasi ham bu narsani ko'rsatib berish imkoniyatlari juda keng. Mana shu qon tomiri ko'zdan kechirganingizda nimalarga e'tibor berasiz? Nimasi biz uchun ahamiyatli? Mana mijozlar ultratovush tekshiruv shifokoriga bordi, sizni tekshiruvingizdan o'tyapti. Siz o'sha tekshiruv qilayotgan daqiqalarda biron bir narsalarni tushuntirib bersangiz kerak. Albatta. Ayrim hollarda hayot uchun juda ham xavf tug'diradigan vaziyatlar uchrab turadi. Masalan, hozirgi paytda juda ham ko'p trombozlar uchraydi. Ha. Vena qon tomirlarining trombozlari uchrab turadi. Ayniqsa COVID pandemiyasidan keyin juda barchamiz uchun ming afsus tanish bo'lib qolgan holatlardan biri. Keling, mana shu bo'yin qon tomirlariga qaytsak, mana shu bo'yin qon tomirlarining torayishi kabi holatlar ham uchraydi. Mana shu ultratovush tekshiruvida bu holatni baholab berish imkoniyatlari nechog'li? Hozirgi paytda qon tomirlarining ultratovush tekshiruvi oltin standart deb nomlanadi. 99% sezuvchanlikka ega. Ehe, hozirgi kundagi Doppler, ya'ni ultratovush tekshiruv apparatlari qariyb 99, bu salkam 100 deganidir. Qon tomirlar holati, ya'ni tabiati bo'lmasa ham holati, ahvoliga baho bera olar ekan. Endi ultratovush tekshiruvidan kimdir o'tgan, kimdir o'tmagan, mana shu jarayonni bir tasavvur qilish uchun ko'rsatib berish imkoniyatimiz bor. Keling, ko'rsatib beraylik. Demak, biz siz bilan bo'yin qon tomirlaridagi muammo, jumladan torayish haqida gapiryapmiz. Oltin standart, ya'ni tashxislashda oltin standartlardan biri bu dopplerografiya ekan. Dilfuzaxon hozir ko'rsatib beradilar bu jarayonni. Demak, aslida bu ultratovush tekshiruv, shunaqa ma'nosi aytaylik. Bosh miya qon tomir kasalliklarida bu skrining tekshiruvi hisoblanadi. Ya'ni yoppasiga qilinadi. Yoppasiga qilinadi, juda oson va tez bitadi. Dilfuzaxon, hozir siz nimani ko'ryapsiz? Biz hozir bosh miya asosiy qon tomirlarini ko'ryapmiz. Uyqu arteriyalari. Hozir ko'ngillimizda chap uyqu arteriyasini holatini ko'ryaptilar. Bu ovoz, adashmasam, qon harakat ovozi. Mana shu ovoziga qarab ham tashxis qo'ysa bo'ladimi? Albatta. Bu ovoz aslida puls to'lqini hisoblanadi va bu puls to'lqinini dopplerografik xarakteristikalariga qarab biz aytishimiz mumkin. Qon tomirini ayrim joylarida qon osonlik bilan o'tyaptimi? Yoki bizning meditsina iborasida stenotik qon aylanishmi? Stenoz holati bor. Torayish. Torayish va qonning shu yerdan qiyinchilik bilan o'tishini ko'rsatib beradi. Torayishni o'zini ko'rsa bo'ladimi, Dilfuzaxon? Ateroskleroz kasalligi bor bemorlarda torayish foizlarini ham aniqlashimiz mumkin. Ha, demak, o'sha plakchalar ham ko'rinadi. Aterosklerotik plakchalar albatta ko'rinadi. Turlari ham aniqlansa bo'ladi. O'sha aterosklerotik plakchalar, ularning hajmi, o'lchami, turi. Albatta, aterosklerotik plakchalar kamida 5 turli bo'ladi. Endi hamma turlardagi batafsil to'xtatib o'tmasak ham, ularning asosiy farqi bittasi yumshoq bo'ladi, qon tomir devoriga yopishgan holatda bo'ladi va u plakchalar boyiga aytayotgan rostmana torayishiga olib kelmaydi va u plakchadan
qon bemalol o'tib ketadi. Ya'ni plakcha mavjud nisbatan xavfsiz hisoblanadi. Mavjud bo'lgan taqdirda ham bosh tizimida qon aylanish buzilmaydi. Albatta. Shunaqa plakchalar bor, ular qon tomirini toraytiradi. Ularda kalsiy tuzlari ustida yig'iladi va bu plakchalar insult keltirish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Ha, aynan og'ir xastalik va asorat deganimizda biz avvalo insultni nazarda tutgandik. Dursiz aqon, mana shu hozirgi holatni bir baholab bersangiz, qon tomirlar holati qanaqa? Ya'ni aytaylik 10 balli mezon bo'yicha. Necha ball qo'ygan bo'lardingiz? Ko'ngillimizda qon tomirlari toza hisoblanadi. Hech qanaqa kasallik alomatlari aniqlanmadi. Qon oqimi tezliklari ham normada. Qon arteriyalarining tuzilishlari ham o'zgarishsiz. 10 ballik sistemada 10 ball degani bu kasallik desek, ularda 0 ball hisoblanadi. Ya'ni aksincha hisoblash 10 ball deganda, ya'ni 10 dan 10. Endi demak, bu ko'ngilligimizda qon tomirlar toza ekan. Biroz avval Anvar Tayyurich qon tomirlarini torayishiga olib keladigan plakchalar haqida gapirib o'tdingiz. Mana shu plakchalar aniqlansa qanday yechimlar mavjud? Bo'yin qon tomirlar doplerografiyasi. Mana shu hozir o'tkazilgan tekshiruv. Va skriningda mana shu plakchalar aniqlansa, ayrim holatlarda biz ko'rsatmaga qarab multispiral kompyuter tomografik angiografiya bosh miya qon tomirlari Vilizev aylanmasi, bu bosh miyadagi qon tomirlarining aylanmasi aytib o'tish kerak. Shu tomirlarning multispiral kompyuter tomografik angiografiyasini buyuramiz. Endi bu chuqurroq va murakkabroq tekshiruv usullari toifasiga kiradi. Keling aziz teletomoshabinlar, mana shu chuqurroq tekshiruvlar va eng muhimi bunday muammoning hozirgi zamonaviy yechimlari haqidagi suhbatimizni keyingi ekspertimiz bilan davom ettirsak. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'taman, biz siz bilan o'ta murakkab va jiddiy muammolardan biri bo'yindagi qon tomirlarining torayishi va uning asoratlari haqida so'z yuritayapmiz. Hozirgi navbat mana shu muammoning yechimiga va mamnuniyatdan keyingi ekspertimizni studiyaga taklif qilaman. Akfemidlar tibbiyot markazi qon tomir jarrohligi bo'limi mudiri, tibbiyot fanlari doktori Ravshan Jalilovich Sunnatov, marhamat. Ravshan aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Biz suhbatimiz juda yengil boshlangandi. Oddiy mana boshim sal aylandi, xotiram sal pasaydi deb oxir oqibat o'ta murakkab va o'ta jiddiy muammoga borib qolganimizni sezmay qoldik. Dilfuzaxon, bu yerda doplerografiya, ya'ni ultra tovush misolida mana shu qon tomirlar holatiga baho berishimiz mumkinligini ham ko'rsatib berdilar. Demak, tasavvur qilaylik, bo'yin qon tomirlarida torayish bor. Aterosklerotik plakchalar bor. Mana shu torayish oqibatida bosh miyada qon aylanish buzildi. Bu qanday asoratlarga olib kelishi mumkin? Asosan bu narsa ishemik insultga olib keladi. Demak, mendan oldin aytib o'tdilar, ishemik insultni kelib chiqishida asosan birinchi o'rinda aterotrombotik sabab hisoblanadi. Bu aytib o'tdik, uyqu arteriyalarida aterosklerotik plakchalarning paydo bo'lishi va uni emboliya berishi, ya'ni yopib qo'yish. Haligi plakcha yorilgandan keyin unda qon quyilib, kichik trombotik massalar hosil bo'lib, uni yuqoriga tromboemboliya holati kuzatiladi. Yuqori deganingiz bu bosh miyada? Bosh miyaning ichiga. Yetib o'tdik, mana agar bu nimaga e'tibor beradigan bo'lsak, mulyaj misol. Mulyajimizga e'tibor beradigan bo'lsak, mana uyqu arteriyasida bo'linish qismi. Bo'linish qismi kattasi demak bu yerda ichki uyqu arteriyasi va kichigi tashqi uyqu arteriyasi. Ichki uyqu arteriyasi miyaning ichiga kirib ketadi. Anvar Tayyurich u haqida juda yaxshi to'xtaldilar, ma'lumotlarni berdilar va plakcha ko'pincha tomirni bo'linish qismida, ya'ni bifurkatsiya qismida, ya'ni eng nozik joyida. Eng nozik joyida hosil bo'ladi. Hozir mulyajda ko'ramiz. Mana e'tibor bering. Plakcha rivojlanyapti va qon tomirini ichini yopyapti, toraytiryapti. Va bu joyda kelib tromb hosil bo'lishi mumkin. Boya Dilfuzaxon yetdi. Da, Dilfuzaxon yetib o'tdi. Dupleks tekshiruvini tekshirganimizda biza plakchani turini aniqlaymiz, davomiyligi, notekisligi. Ha. Ya'ni bu plakcha embalagin mi, yo'qmi? Ya'ni asorat berish mumkinmi, yo'qmi? Asorat berish mumkinmi, yo'qmi?
oddiy dupleks tekshiruvida mana bu savollarga javob berishimiz. Ya'ni oddiy uzida. Oddiy uzi tekshiruvida, dopplerografiya tekshiruvida mana shu savollarimizga javob olishimiz mumkin bo'ladi. Undan keyingi murakkabroq bo'lgan tekshiruv bu multispiral kompyuter tomografik angiografiyasi. Bu bilamiz, bemorlarga kontrast moddasi yuborilish orqali bajariladigan tekshiruv. Ya'ni maxsus suyuqlik bilan qon tomirlarining ichi suyuqlik bilan uyqu arteriyalari, umurtqa arteriyalari va miyaning ichidagi qon tomirlar rasmga olinadi. Ya'ni ultratovush tekshiruvida biz qon tomirni ma'lum bir sathini ko'ra olsak, kompyuter tomografiyasi buni yoyma shaklida ko'ra olar ekanmiz edi. Vilizif halqasini hozirgi kunda agar doppler tekshiruvi bilan bizga solishtiradigan bo'lsak, MSKT angiografiya bu yerda ko'proq bizga ma'lumot bo'ladi. Ya'ni Vilizif halqasi bu bir nechta qon tomirlarini tutashgan joyi. Bu uyqu arteriyalari va umurtqa arteriyalarini miyaning ichiga kirib hosil qiladigan Vilizif halqasi hisoblanadi. Va yana shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki, miyaga ichki uyqu arteriyasi kirish qismida suyak orqali o'tib boradi va bu joyi doppler yordamida tekshirib bo'lmaydi. Shuning uchun bu narsa faqat multispiral kompyuter tomografik angiografiya orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Bu eng zamonaviy usuli. Da. Bu narsani o'sha tekshiruv orqali aniqlaymiz. Endi tekshiruvni o'tkazganimizdan keyin aytaylik, plakcha aniqlandi. Aniqlandi. Plakchani foiziga qarab va uni yuzasi tekis notekisligiga qarab bizga keyingi davolash jarayonini belgilashimiz kerak bo'ladi. Demak, davolash usullari ham bir nechta ekanda. Albatta. Davolash usullari bir nechta. Agar plakchamiz 50% gacha bo'lib, ya'ni qon tomir ichki sathini torayishi 50% gacha. Torayishi 50% bo'lib, yuzasi notekis, ya'ni embalagen agar plakcha yorilgan bo'lsa, bu xavfli hisoblanadi. Bu xavfli hisoblanadi. Bemorda transitor ishemik atakalar kuzatilgan bo'lsa, bu bosh miyada qon aylanishini buzilish holatlari. Da. Bu holat ham operatsiyaga ko'rsatma hisoblanadi. Chunki surunkali bosh miya qon aylanishini yetishmovchiligini 4 ta darajasi bor. Birinchisi bu asimptom. Alomatsiz. Alomatsiz. Bemorda deyarli hech qanday shikoyat yo'q, alomat yo'q. Faqat bu narsa doppler tekshiruvi va MSKT angiografiya tekshiruvi yonida tasodifan aniqlanishi mumkin. Ikkinchi darajasi bu belgili. Ya'ni alomatlari bor. Belgili alomatlari bor. Bu bemorlarda transitor ishemik atakalar kuzatilishi mumkin. Men yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Kichik transitor ishemik ataka xuruji deb biz amaurosis fugus degan ko'rsatkich, ya'ni simptom, alomat. Alomat. Bu narsa agar plakcha emboliya kuzatiladigan bo'lsa, bu bemorda o'tib ketuvchi ko'z ko'rmasligi kuzatiladi. Ya'ni biror 15-20 min davomida bemor aytadiki, bitta ko'zim yoki bir qanaqadir nimani qismini ko'rmay qoldim deydi. Bu bemorda demak, transitor ishemik ataka ko'z arteriyasi havzasida kuzatildi. A transitor ishemik xuruj demak, kichkina plakcha uchib ketdi yuqoriga va u belgilar, ya'ni bu belgi beryapti, bir qo'l oyoq ishlamay qolyapti yoki gapirish buzilyapti agar chap uyqu arteriyasi havzasida bo'ladigan bo'lsa va bu narsalar 24 soatgacha o'tib ketyapti. Biz ko'pincha sog'ligimizga biroz be'tibor bo'lamiz. Nazarimda gohida o'sha siz aytib o'tgan holat kuzatilganda ham e'tiborlik qilgan bo'lishimiz mumkin. Teletomoshabinlar qanday alomatlarga ko'proq e'tibor berish kerak? Belgilari qanaqa? To'satdan bir qo'l oyoqda uvishish holatlari, to'satdan bir qo'l oyoqda kam quvvatli holatlari, to'satdan nutq buzilishi. Bular o'tkinchimi? Agarda bu narsa 24 soatdan ko'proq davom etsa, bu insult hisoblanadi. Ha. Agarda bu o'tkinchi bo'ladigan bo'lsa, mana Ravshanjayev aytib o'tgandek, transitor ishemik ataka deb baholanadi. Demak, mana shunday holatlar uchrab tursa, xayolimizga birinchi keladigan fikr mana bu qon tomirlarining ichida plakcha mavjudligi ekanda, to'g'rimi? Albatta. 3-chi darajada bemorda qanday shikoyatlar bo'ladi? Ko'proq bosh og'rishi, zararlangan uyqu arteriyasi tomonida. Ya'ni
miyani o'sha zararlangan uyqu arteriyasi tomonida yarim havzasida og'riq kuzatiladi. Bu qon aylanish buzilishiga sababliymi? Surunkali qon aylanishining yetishmovchiligi sababli. Va birinchi nimalardan, simptomlardan, alomatlardan bu boya aytib o'tdinglar sizlar bosh aylanishi va xotirani pasayishi. Mana bu 3-chi daraja. Yana bitta nimasi bemorlarimizning shikoyatida aytadiki miyamga qo'rg'oshin quyib qo'ygandi. Og'irlik. Og'irlik sezdi. Ha. Va yana bir simptom bu quloqda yoki boshda shovqin bo'lishi mumkin. Mana shu shovqin haqida ko'p eshitganmiz. Aynan bu xastalikka xos bo'lgan shovqinni bir alomatlari bo'ladimi? Chunki shovqin bilan shovqinning farqi bor. Ya'ni biz fonendoskopda tomirni eshitganimizda sistolik shovqin eshitamiz. Ana o'shanga o'xshagan bemorlar shovqin eshitadi. Qulog'ida yoki miyada. Ya'ni davomiy emas, gurs. Doimiy. Boshida o'tib ketuvchi bo'ladi va torayish haligi nima? Rivojlanib borgandan keyin bu narsa ko'payib boradi. Shovqin bo'lgan holatlar ham ko'p kuzatiladi. Bu ham bizni yo nevrologga yoki qon tomir shifokoriga juda bo'lmaganda borib ultratovush tekshiruv o'tkazishga undaydigan bir holatlardan biri ekan. 4-chi darajamiz bu o'tkazilgan insult, ya'ni bemor ishemik insult o'tkazdi. Mana 4-chi 4-ta daraja bu nimada aniqlangan va boya aytib o'tdik, torayish foizi haqida. Agar asimptom alomatsiz bo'lib qorayish darajasi 75%gacha bo'lsa, bu bemor konservativ davo olishi mumkin. Nahotki qon tomir 75%gacha torayadi-yu alomat bermaydi. Endi alomatni ko'proq men har doim nevrologlarimizni yordamga chaqiraman, nima qilaman? Chunki nevrologik statusi bilas ko'proq nevropatologlarimiz, nevrologlarimiz aniqlab berishadi. Biz bugun faqat bemorni o'zini bezovta qiladigan alomatlar haqida gaplashdik. Lekin ayrim belgilarni mutaxassis ko'rib aytadi. Jumladan bolg'acha bilan uribmi? Shunda, tushunarli. Shuning uchun bu yerda ko'proq nevrostatus bo'ladi. To'g'ri aytdingiz, nevrostatus aniqlansa, nima qilinsa, uni belgilari albatta bo'ladi. To'g'rimi Anvar Tayyich? Endi yechimiga kelsak, birinchi uyqu arteriyasida operatsiya o'tkazilganiga mana 57-yil birinchi marta o'tkazilgan. Ehe, 70 yilga yaqinlashib qopti. 70 yilga yaqinlashdi. Shuncha mana rivojlanyapti. Va hozirgi vaqtda mana stentlash paydo bo'ldi. Uyqu arteriyalariga stent qo'yish. Ya'ni qon tomirini ichidan kengaytirish. Lekin bu yerda yurak arteriyalariga, tosh arteriyalariga o'xshab juda ham rivojlanib ketmadi. Sababi? Chunki qon tomiri boshqachami? Yo'q. Bu yerda hozir men sizga torayish ko'rsatdim. Agar embalagin plakcha bo'ladigan bo'lsa, biz stent qo'yayotgan vaqtimizda bemorda yoki tranzitor ishemik ataka, xuruj yoki o'tkir bosh miya qon aylanishi buzilishi, ya'ni insult kuzatilishi mumkin. Lekin hozirgi oxirgi tekshiruvlar nimalar shuni ko'rsatyaptiki, baribir ochiq xirurgiya 85%ni davolash usulida tashkil etyapti. Demak, ochiq usulli natijadorligi baribir hozirgi kunda yuqoriroq. Natijadorlik deganimizda biz albatta avvalo har bir bemorni sog'ligi va hayotini nazarda tutamiz. Albatta. Mana siz menga boyagi savolni berdingiz yechimi yengilliklari haqida. Ha. Endi jarrohlik amaliyotidan nozik bu judali qiyin jarrohlik amaliyoti emas, nozik amaliyot. Chunki boya aytib o'tdik. Agar embalagin plakcha bo'ladigan bo'lsa, jarrohlik amaliyoti vaqtida ham bu ko'chib ketishi mumkin. Embaliyaga olib kelish mumkin. Yana ikkinchi masala, biz plakchani ovotgan vaqtimizda, tomirni ichini tozalayotganimizda tomirni to'liq yopib qo'yamiz. Vaqtincha. Va bu vaqtda miya qon bilan bu tomir orqali ta'minlanmaydi. Shuning uchun maxsus shunt o'ylab topilgan. Men sizga ko'rsatmoqchi edim. Bu yangi moslama bo'lsa kerak. Yangi moslama. Buni vazifasi nimada? Vazifasi boyagi uyqu arteriyasida to'sib qo'ygan vaqtimizda bu shunt
İki yakımda kılıp tıkıp koyuladı. Yani kon aylanışını buzulmasligi maksat değil. Kon aylanışını vaktince buzulmasligi için bu şunt kop koyuladı tamırge. Ve bu şunt orkali miye kon bilen tamirlanıp duradı. Gelin, gelin tomoshabinlar uchun bana şu jarayonni mulyajda ham ko'rsatib berelik. Maxsus siz uchun mana tayyorgarlik qilganmiz. Mana o'zim sizga assistentlik qilaman. Endi faraz qilib qilamiz. Albatta, albatta. Bu mulyaj. Bu haqiqiy qon tomir emas. Demak, tomir kesiladi. Aha. Keyin yaqinroq keling. Tomir ichida tromb ko'rinib turibdi. Aha. Ya'ni plakcha deganingiz. Plakcha bizga. Endi bitta nima bilan ham yordam berasiz? Xo'p bo'ladi. Yarani kengaytirib turamiz. Yarani kengaytiramiz. Va haligi plakchani tortib tortib olamiz. Ya'ni endotrektomiya deb ataladi. Ya'ni plakcha shunaqa uzunlikda ham bo'lishi mumkinmi? Da, plakcha asosan bifurkatsiya sohasida joylashgan bo'ladi. Ey, rahmat. Ko'rdingizmi, assistentga ham ko'p narsa bog'liq. Ha, mana shu yerda meni maqtab qo'yishdi. Endi boyiga shuntni qo'yib, mana bu tomirlarning diametri nimaroq? Mana shunt. Qarang, tushib tursiz. Shunt bunda tiqiladi ikki tomonga. İki tomonga. Bu umumiy yuqori arteriyasiga, bu ichki yuqori arteriyasiga. Bu mana ko'rasiz. Endi kishirasiz. Ikkalasini ham. Bittasini oldin kishiring. Aha, demak, oldin ko'kini shirar ekan. Distal qismi qo'yiladi. Farqi yo'q, shir qo'ying mana. Ko'rdingizmi? Endi yop. Narigisini, yopamiz. Buni ham shiring. Hozir. Yopdik. Mana bu orqali ko'rdingiz, tomirni ichini yopib qo'ydi. Qon bu nima orqali, sistema orqali aylanyapti. Ya'ni bosh miyaga qon bilan ta'minlash davom etyapti. Biz esa bemalol mana bu sohada ishlayapmiz. Ishlayapmiz. Ajoyib, ajoyib. Bu endi ochiq turdagi operatsiya. Ochiq turdagi operatsiya. Samaradorligi. Ya'ni inson bu jarrohlik amaliyotidan keyin to'liq bu muammodan qutiladimi? Albatta, bu yerda aytib o'tdik, sababi ateroskleroz kasalligi. Ha. Asosiy kuzatiladigan nima? 90%gacha sababi ateroskleroz. Bu qandli diabet, semizlik. Qandli diabet. Mana Anvar Tayrich aytib o'tdilar, gipertoniya kasalligi. Plakchani oldirib tashadim. Bo'ldi, qutuldim. Bo'ldi, qutuldim. Men insultdan qutuldim. Muammo yechimini topdi. Yo'q. Ming afsuski, hali ateroskleroz kasalligini nimasini to'liq davosi o'ylab topilmagan. Jarrohlik amaliyotidan keyin ham qayta plakcha hosil bo'lishi mumkin. Shuning uchun albatta biz operatsiyada jarrohlik amaliyotidan keyingi davrda xolesterin miqdoriga to'g'ri ovqatlanishga, ya'ni sog'lom turmush tarzi. Sog'lom turmush tarzi, ko'proq harakat qilishga e'tibor berishimiz kerak va albatta qonni suyultiradigan dorilarni doimiy iste'mol qilib qon bosimiga qarab turishimiz kerak. Ana o'shanda biz o'ylagan niyatlarimizga yetamiz. O'ylagan niyatimiz bitta, doimo sog' omon bo'lish. Endi o'rtoqlar, mana shu plakchani olib tashlashlik sizni kelajakda bu kasallikdan xolis qilmas ekan, toki siz o'zingiz turmush tarzingizni o'zgartirmasangiz. Albatta, bu o'ta og'ir kasallik va mana shu kasallik ham bizni turmush tarzimizda vujudga keladigan holatlardan ekan. Demak, to'g'ri yashasak, to'g'ri yo'l tutsak, to'g'ri ovqatlansak, bunday holatlar bizdan yiroqda bo'ladi va mana shu ultratovush tekshiruvlarda ham barcha qon tomirlarimizda top tozalik aniqlanadi. Aziz tomoshabinlar, bugun biz siz bilan bosh aylanish, xotira pasayishi, doplerografiya, plakchalarni olib tashlash haqida suhbatlashdik. Albatta, ayrim insonlarda shuncha ovoragarchilik nima uchun kerak degan savol ham tug'ilishi mumkin. Ko'rsatuvning mag'zi, mana shu holatlar, mana shu kasallik umuman tibbiyotda uchraydigan eng og'ir asoratlardan biri, ya'ni insultlarga olib kelish ehtimoli yuqori ekanligida. Va ming afsus, yuqorida mutaxassislarimiz alohida ta'kidlashdi, O'zbekistonda insonlar
insultga duchor bo'lganidan keyingina mana shu tekshiruvlardan o'tib, o'sha plakchalar mavjudligi haqida ma'lumotga ega bo'lishadi. Bu albatta achinarli holat. Roshan Jaloch, savolim. O'zbekistonni tilga olibmiz. Umuman O'zbekistonda va dunyoda hozirgi kunda insultdan bog'liq bo'lgan holat qanaqa? Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, dunyo bo'yicha yurak qon tomir kasalliklari borgan sari ko'payib bormoqda. Oxirgi raqamlarga murojaat qilsak, 2019-yilda bir yilda 70 mingga yaqin O'zbekistonda insult kuzatilgan. 70 ming. 70 ming. Bu bilamiz, har kuni 200 ta, har daqiqada 2 ta 3 ta bemorda, ya'ni insult kuzatiladi, to'g'rimi anglar? Juda katta raqam, o'rtoqlar. Har daqiqada O'zbekistonda 2 ta 3 ta insonda insult, ya'ni bosh miyaga qon quyilish holati kuzatilar ekan. Agar biz Yevropa davlatlari bilan solishtiradigan bo'lsak, boya men sizga darajalarini aytib o'tdim. Yevropa davlatlarida deyarli 60-70% bemorlar 1-2 darajada jarrohlik amaliyoti bajarilgan. Ya'ni erta aniqlanadi. Erta aniqlanib, insult bo'lmasdan oldin aniqlanadi. Ming afsuski, bu ko'rsatkich bizani O'zbekistonda aksincha insultdan keyin biz 50-55% ga yaqin bemorlarni jarrohlik amaliyoti bajarilmoqda. Bilasiz, birinchi insultdan keyin 17-25% odam nogironga aylanib qoladi. Faqat 17% odamda to'liq tiklanish kuzatiladi. Juda oz raqam. Endi mana shu o'lim ko'rsatkichini gapirayotganim yo'q. Mana shu tiklanish ham oylar, yillarni talab qiladi. Albatta. Bugun murakkab mavzu bo'lishiga qaramasdan ekspertlarimiz imkon qadar chiroyli va tushunarli qilib yoritib berishdi. Buning uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Roshan Jaloch, Anvar Tayrich, Dilfuzaxon, kasbkoringizga rivoj, sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, eslatib o'taman, Zo'r TV telekanalida Puls 11:41 ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling. Akfa Medline. Biz bilan yengilmaysiz.